Ramazon hayiti musulmonlarning eng ulug' ayyomlaridan biri. U Ramazon oyi tugab, Shavvol oyi boshlanganida nishonlanadi. Ramazon hayiti Idul Fitr deb ham ataladi va ro'zaning tugashini bildiradi. Butun dunyo musulmon olami vakillari qatori bugun yurtimizda ham Ramazon hayit bayrami keng nishonlanmoqda. Erta tongdan esa respublikamizdagi barcha masjidlarda hayit namozlari o'qildi. Her yıl yurtimizda keng nishonlanadigan bu muqaddas bayramni bu yıl ham yurtdoshlarimiz katta xursandchilik bilan kutib olishdi. Hatto noqulay epidemiologik vaziyat ham odamlardagi xursandchilik kayfiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatgani yo'q. Chunki bu bayramga bo'lgan mehr bo'lakcha. Hayit kunlarida tabarruk otaxon, munis onaxonlarga iymon, yoshlarga tavfiq va hidoyat tilanadi. Qarindosh urug'lar yo'qlanadi, yoru birodorlar ziyorat qilinadi, beva bechoralar holidan xabar olinadi. Shayx Zayniddin jome masjidi ham erta tongdan odamlar bilan to'lib toshdi. Koronavirus bilan xastalanish holatlari ortib borayotganligi inobatga olingan holda masjid hududidagi tutash hududlarda yurtdoshlarimiz uchun zarur shart-sharoitlar yaratildi. Ma'ruzalar davomida ushbu bayramning ahamiyati, qadr-qimmati xususida aytib o'tildi. Dunyoning ko'plab joylarida buning ahamiyati ko'tarilgan bir vaqtda siz o'zingizning yurtingizda Qur'on tilovati, Qur'onning nuri, fayz va futuh yurtingizda samoga ko'tarildi. Bu yil Alloh taoloning kalomini xatmonalarda qatnashdik. Sahip bulduk. Allah'tan yine bir kere soruyoruz. Bu ni'metini bizden kaytarıp bundan ki kurtarmasın. Yine ki Ramazanlarda hem barchamız davri kurtulduğunda selametliğinde Ramazan bozularını tutup Kur'an hatimlerinde sahip buluştuğunu Allah Ta'ala sizinizle müyesser eylesin. Shundan so'ng Ramazon hayiti namozi o'qildi. Albatta, bugungi tinch osuda kunlarda yurtdoshlarimizning o'z ibodatlarini emin erkin ado etayotganligi yaratganning bizga bergan marhamatidir. Duoga qo'l ochgan yurtdoshlarimiz eng avvalo tinchlik degan ne'matni bardavom qilishni yaratgandan so'rashdi. Oilalarga tinchlik, xotirjamlik, dasturxonlarga qut baraka tilandi. Turli baloyi ofatlardan panoh so'ralib, odamlar orasida mehr oqibatning bardavom bo'lishi so'raldi. Avvalambor hammamizga Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Mana bu yil o'ziga shukrlar bo'lsin ki, o'tgan yili biroz sinov bo'lib, dard bo'lib, hayitlar o'qolmadik, namozlarni jamoat bilan o'qolmagandik, lekin ming shukrlar bo'lsin, bu yil yurtimizda Ramazon shukuhi, Ramazon tarovati, Qur'on tarovati nihoyatda go'zal bir shaklda, tinchlik bilan, go'zallik bilan o'tdi va bugun mana xotimasi o'laroq Ramazon hayitini ado qildik. Allah'dan soraydiganimiz yurtimizga tinchlikni, xalqimizni hayotini farovon bo'lishini bardavom qilsin. Mana shu yurtimiz xalqimizni tinchligiga, totuvligiga, rizqini farovonligiga sababchi bo'layotgan barcha yurtdoshlarimiz ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Hargiz xalqimizni ko'ziga dard o'laroq yosh kelmasin. Xalqimizni boshiga ko'tara olmaydigan sinovlar kelmasin. Alloh taolo barchalarimizni bugungi kunda xursandchilik bilan ota-onamiz, yaqinlarimiz bag'rida xursandchilik bayramini o'tkazishlikka o'zi muvaffaq aylasin. Yana bir kere vassalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Hayit kunlari oilalarda bayram kayfiyati hukmron bo'ladi. Sovg'alar ulashiladi, bemorlarning holidan xabar olinadi. Eng asosiysi, Ramazon hayit bayramini munosib nishonlash, bu kunni yaxshi kayfiyatda o'tkazish barcha gina adovatlarni unutish lozim. G'ayrat Qurbonov, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Bugun Ramazon hayiti munosabat bilan Jizzax viloyatining barcha jome masjidlarida hayit namozi ado etildi. Erta tongdan masjidga yo'l olgan yurtdoshlarimiz yuzdagi tabassum qalblardagi xotirjamlikdan dalolat berib turibdi. Bunga butun dunyo davlatlarida bo'lgani kabi yurtimizda ham xalqimiz boshiga tushgan sinovli kunlar, COVID-19 virusi tufayli 2 yil deganda yana hayit namozini ado etish imkoniyati sabab desak, yanglishmagan bo'lamiz. Sharof Rashidov tumanidagi Qo'shchinor jome masjidiga yig'ilgan kishilardan ham ma'lumki, bu yil ibodatga kelganlar har qachongidan ham ko'p. Duoga qo'l ochgan har bir yurtdoshimiz, otaxonlar, aka-ukalar, yaratgandan yurtimizga tinchlik, osoyishtalik, xalqimiz dasturxoniga to'kinlik, kishilarga salomatlik tilagan bo'lishsa ne ajab. Mana shunday go'zal ibodatlarni ado etish tinch bo'lgan mamlakatlarga yarashadigan. Chunki Alloh taolo o'zi turli-tuman balolardan asrasin. Bugun dunyoda bo'layotgan voqealarni, notinch xalqlarni ko'ryapmiz. Ikki rakat mana shunday bizdek, bizning xalqimizdek namozlarni o'qishlik ularning bir umrlik orzusiga aylanib qolgan.
xalqimiz mana shunday ulug' bir ne'matdan bahramand bo'lib turibdi. Mana shu yurtda yashayotgan xalqlar, turli millatlar bor, turli xalqlar bor. Bir-birlari bilan bir otaning, bir onaning farzandidek ahl ittifoq bo'lib yashashlarini Alloh taoladan so'rab duolar qildik. Namozdan so'ng bir-birlarini bayram bilan tabriklab masjidni tark etar ekan, kimdir oilasi bag'riga qaytib bayramni nishonlashga oshiqqan bo'lsa, yana kimlardir yaqinlari, qarindoshlari holidan xabar olishga taraddudlandi. Rahmat. Hayit namozidan so'ng hamyurtlarimiz shirinlik xarid qilib uydagilarga, ota-onalarga, farzandlarga olib borish odat tusiga aylangan. Farzandlarni ayniqsa mana shu hayit bayramida olgan shirinliklari, hayitliklari o'zgacha xursand qiladi. Hamyurtlarimiz shuningdek bayram munosabati bilan qarindoshlari, yaqinlari, qo'ni-qo'shnilar, bemorlar holidan xabar olishadi. Bu yaxshi an'anaga aylangan. Bugun endi mu'min musulmonlar uchun katta bayram. Bizlarning burchimiz mana shu kambag'al oilalardan xabar olishlik, bemorlardan xabar olishlik. Mana o'tgan yili kasallik sababli bunaqa jamoa bo'lib namoz o'qilmadi. Mana bu yil xalqimiz hammasi birgalikda namozlari o'qildi. Shukrlarga yetkazganiga behisob shukr. Har yili Ramazon oyida kishilar o'rtasida o'zaro mehr-oqibat, insonlik xislatlari yanada barq uradi. Barcha yaxshilik qilish umidida yuradi. Xayriya va ehson tadbirlari ko'payadi. Andijondagi 79 ta masjidda ham bir oy davomida taroveh namozlari ado qilindi, xatmi Qur'onlar o'qildi. Hayit bayrami munosabati bilan esa 70 ta masjid hamda bitta madrasada hayit namozi ado etildi. Erta tongdan Andijondagi barcha jami masjidlarda bo'lgani kabi Andijon shahridagi Zubayr ibn Avvom jami masjidi ham Eid fitr namozini ado etish niyatida kelgan namozxonlarni o'z bag'riga oldi. Belgilangan karantin qoidalari asosida amallar ochiq maydonda bajarildi. Namoz oldidan qurilgan suhbatlar, ma'ruzalarda davlatimiz rahbari tomonidan xalqimizga yo'llagan Ramazon hayit tabrigi, unda aks etgan insonparvarlik, odamiylik, ilm-ma'rifatga berilayotgan e'tibor haqida so'z yuritildi. Shundan so'ng barcha mu'min musulmonlar hayit namozini ado etishga kirishdilar. E'tirof etish joizki, mamlakatimizda milliy qadriyatlarimiz, urf-odatlarimiz bebaho ma'naviy meros sifatida jamiyatimiz hayotida mustahkam o'rin egallash uchun ko'plab sa'y-harakatlar amalga oshirilmoqda. Andijonda ham yangi namozgohlar barpo etildi. Masjidlar qurilib, mavjudlari qayta ta'mirdan chiqarildi. Namozxonlarga barcha sharoitlar yaratib berildi. Idul fitr namozi yakuniga yetgach, barcha namozxonlar qalblaridagi jamiki ezgu tilaklarni so'rab duo qildilar. Alhamdulillah. Bugun hayit namozini o'qidim. Ey Robbim, o'zingga shukr. Yanagi sanaga yetishlikni o'zing menga nasib qil, deb mana shu xayrli ishdan boshlasin. Va o'z o'rnida borib avvalda ota-onalarimizni duolarini olsinlar. Ularda rizoliklarini ko'zlasinlar. Qarindosh urug'chilik rishtalarini bog'lasin. Gina kudurot bilan o'rtalari uzilib qolgan kishilar bir-birlariga uzr ma'zur aytsin. Bugun boquvchisini yo'qotgan xonadonlar bor. Yetim yesinlar. Beva bechoralar, hasta bemorlar, shularni huzuriga kirib, ikkita nonni qo'ldig'iga solib, shu ko'yniga xursandchilik kirgizib duolarini olsa, bundan xayrli ish yo'q. Eng go'zal ishlardan biri mana shu. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam bir mu'minni ko'yniga xursandchilik kirgizishlik eng afzal amal dedilar. Bugun hammalarimizga shunday amallarni qilib qolishlikni nasib aylasin. Bayram kuni noz ne'matlar, shirinliklarga bisyor bo'lgan ushbu joylarda xarid ishlari amalga oshirildi. Hayit kunlari keksalar, imkoniyati cheklangan, kam ta'minlangan oilalar holidan xabar olish, ularga moddiy va ma'naviy ko'mak ko'rsatish azaliy qadriyatlarimizdan biriga aylangan. Namozdan so'ng bir-birlarini qutlagan yurtdoshlarimiz ham ana shunday xayrli ishlarni amalga oshirdilar. Sardorbek Otajonov, O'tkirbek O'zganov, Yoshlar.